Assalomu alaykum. Kanalimiz kuzatuvchilari. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga ajoyib bir karam salatini qilib ko'rsatmoqchiman. Buning uchun bizga yarimta karam, 2 dona limon va ozroq ko'katlar kerak bo'ladi. Ularni to'g'rab idishga solib olamizda. 1 choy qoshiq tuz, 1 choy qoshiq uksus solib yaxshilab aralashtirib qopqog'ini yopib qo'yamiz. To'g'rashdan avval birinchi limonni siqib, suvini solib, keyin o'zini ham to'g'rab solib yuborsalaringiz, salat tezroq tayyor bo'ladi. Shunaqasiga menga yaxshi chiqdi, juda ham zo'r chiqdi. Xo'jayinim yaxshi ko'radi bu salatni. Anchadan beri qilmagan edim. Mana shu salatingni qalqa tayyorlab ber deganiga shu safar yana tayyorladim. Juda ham ajoyib salat. Hammalaringizga tavsiya qilaman. Va 1 yoki 2 dona bodringni to'g'rab, tuzlab, aralashtirib yuboramiz. Yana qopqog'ini yopib, yana 1 soat, 2 soatlar dam oldirib qo'yishimiz kerak salatimiz tayyor bo'lishi uchun. Mana men limonni siqmagan edim, keyin siqib chiqdim 1-2 talarini. Lekin sizlarga boshda limonni kesib solishdan oldin siqib suvini solib, keyin o'zini to'g'ri solishlaringizni maslahat bergan bo'lardim. Juda ham oson, bir yoqimli, mazali, bir juda ham bir ta'mi ajoyib salat. O'zgacha ta'mi. Men buni hech qanday bir salatga o'xshata olmayman. Albatta buni tayyorlab ko'ring. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Xayr.